Avtobaz aloqada o'rtoqlar, assalomu alaykum. Bugun xudo xolisa avtobaziga общий hisobda 5 ta treyler kelgan, lekin 5 tasi emas. Mana shu 3 tasi hammasi bo'lsa, lekin ikkitasida bir 3-4 ta mashinamiz kelgan. Yuanaplar kelgan, 9X lar, u anta Camry'lar kelgan, Toyota Camry'lar. Hozir olib borib ko'rsataman. Ungacha bitta like bosib qo'yasizlar. Tushirgandan keyin mana tekshirib olishadi akalarimizni, xudo xolisa. Hamma joydan akalar 7 kW zaryadkasi kelibdimi? Voy, mazza-yu. Oh. Yili 23 emasmi? 12-oymi? Voy mashalloh. Gap yo'q lekin 25 12-oy. Ko'rasizlarmi o'rtoqlar? Mana. Okey, uzr, baxtli insonsizlar-a. Uzr aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salom, keling. Gap, nech pul sotasizlar? 65 ming. O, ikkitalab zaryadka. Voy mashalloh. Narx oshib ketdi deb akalar. Liyetlar haqiqatda oshdi, liylar 2000 dan oshdi, liylar. Mana bu yoqda xallarimiz keldi. Xallarimiz 635 lik restyling o'rtoqlar. 9X mana xudo xolisa salomon tushirib olishsa. Men ortuvdim mashina. Esingizda bo'lsa Instagramga video qo'ydim mana. Trap qo'yilgan deb Qashqardan ortuvdim. Salomon kelib olishdi. O'rtoqlar, Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Avtobaza Uz va Jabbarov Dilshod men o'zimniki. Xudo xolisa. Yaqinda yana Xitoyga boraman. Xitoyda yana sizlarga zo'r shu avtomobil haqida haqiqatda zo'r obzorlar qilaman. Sababi o'zimni rejissyorim bilan va operatorim bilan xudo xolisa Nodir bilan Singapurga ham borib, xudo xolisa Singapurdan o'rtoqlar BYDni shu rostdan dekasam $150 ming o'sha BYD so'ng chempioni rostdan dekasam 60 ming chemti dollarmi sotiladimi? Hammasi haqida reportaj qilamiz o'rtoqlar. Juda ham katta sayohat qilamiz. Hammasi avtomobil haqida bo'ladi. Avtomobil ishqibozlari YouTube kanalimizga ham, TikTok kanalimizga ham, Telegram kanalimizga ham, Instagramga hammasiga obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolisa butun dunyoni birgalikda benzinlari bormi, avtomobillari bormi, hammasi haqida narxlarni qo'yaman. Keyin zo'r chestniy obzor qilmoqchiman, xudo xolisa. Zikr 9X ni tushirayotganda aytaman, mana shu gapim esingizda qolsin. Xitoyda har bitta mashinani o'zini narxini aytib yurmoqchiman o'rtoqlar. Xitoyda menimcha, O'zbekistonda menimcha raznica qiladi. Hammasi haqida ma'lumot berib yurmoqchiman. Buning uchun albatta nima qilish kerak? Bizga obuna bo'lib qo'yish kerak o'rtoqlar. Like bosib qo'ysanglar bizga sal bo'lsa ham motivatsiya bo'ladi va blog yurgizishga bizga xudo xolisa sizlarni motivatsiyalar bizga juda ham katta yordami tegadi o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar o'rtoqlar, mana tushayotganda shuncha odam ovora, hammasi qo'ldan kelgancha tushirib oladi. Hozir bitta narsani eslab turdim. Instagramga nimamga oldim, storyga oldim. Xitoyda sovuqda, qorda ortayotganda bitta o'zim ortaman-da, xitoyliklar bilan-da. Bu yerda o'sha tushirayotganda o'sha O'zbekistonda rosa ham ko'p mijozlarimiz kelib, birgalikda tushirib, tushirishdan muammo bo'lmaydi. Lekin Xitoyda rosa qiynalaman. Xabaringlar bor, Instagramda kuzatuvchilar meni ko'rishgan, istoriyalarda joylab boraman. Xitoyda real bu O'zbekistonda yuraman, hozir bir bahorda yurgandayman-da. U yerda shunaqangi qahraton qishda bitta o'zim xitoylik shoför bilan ortaman, esingizda bo'lsa. Endi bu yerda qaranglar, O'zbekistonda 10 ta odam kelib tushirishga yordam beradi. Aytaman-da shu. Xitoyda baribir qiyinchiligi juda ham katta o'rtoqlar, xabaringlar bor. Xudo xolisa bugun Lili ko'p ekan, Li 9, Li 7, C16 ekan. Aslida 9X ga men juda ham xursand bo'laman, kelsa bilasizlar. Sababi xalqimiz yaxshi avtomobillarda yursa, men juda ham xursand bo'laman o'rtoqlar. Xudoga shukr, mana ancha ko'pchilikning duosini olamiz, alhamdulillah. Yaxshi mashinalarda yuribsizlar. O'zbekiston Respublikamiz ham juda yaxshi chiroyli mashinalarga to'lyapti. Biz shundan xursand va motivatsiya olamiz o'rtoqlar. Gapim yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar, xudo xolisa. Xo'p, Zikr 9X kelgan, BYD Han L kelgan o'rtoqlar. Xo'p, bular o'rtoqlar hozir buyurtma olmayapmiz, xabaringlar bor. Xudo xolisa duo qilib tursanglar, Xitoy eksportni ochsa, albatta buyurtma olishsa yana davom ettiramiz degan umiddaman do'stlar. Xo'p, bizga endi nima deymiz? Faqat duo kerak o'rtoqlar, faqat like kerak, faqat motivatsiya kerak sizlardan. Biz hozir Toshkent shahri ICL Tamojniy skladdamiz, xudo xolisa mana mijozlarimizning mashinasini bitta topshiramiz. Mana BMW i5 ham kelgan o'rtoqlar. Aytgancha BMW i5 bitta sotuvda bor. 53 ming beramiz. Bunaqa narx hech kimda yo'q o'rtoqlar. Qoraga sinisi ichi 2024-yil ishlab chiqarilgan 259 km esimda to'g'risi. Instagramga kirsanglar ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar. Xudo xolisa 4 soatda nomiyligiga chiqarib beramiz va nomiyligiga chiqarib bemalol endi 40 bilan haydab chiqib ketishinglar mumkin bo'ladi. 53 mingga %100 bunaqa narx-navo yo'q.
Bitta aybi shu showroomda turgan 2024-yil ishlab chiqarilgan BMW i5 35 yili. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, 8,5 ming dollarlik dopopsa qo'shilgan. Abduf Abagrev deysizlarmi, rulni isitadigan va head-up display va hokazo hammasini qo'shtirganmiz. Bitta bizani havoga to'g'ri kelmaydigan orqasiga televizor bor, ana, hayhotda. O'sha televizori yo'q, o'rtoqlar. O'sha BMW i5 ham televizor bo'ladi, bilasizlar, o'sha televizorni qo'ydirmaganmiz. Sababi O'zbekistonning havosiga uncha to'g'ri kelmasligi sababli. O'rtoqlar, i5 kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqsanglar 95 398 66 66 ga aloqa chiqsanglar, mana nodir telefonni olib sizlarga baraka qiladi o'rtoqlar. Jonli sog' bo'lsa, avtobaza har doimgidek xalq uchun xizmatda. Xudo xolasa yaqinda kuzatishni davom etinglar. Xitoyga borib, barcha avtomobillar haqida hamma to'liq ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Bizga обязательно nima kerak? Sizlardan nima kerak? Motivatsiya kerak, bu ham bo'lsa like o'rtoqlar.